Assalomu alaykum do'stlar. Javob bo'yicha 6-chi darsimizga xush kelibsizlar. Bugungi darsimizda sizlar bilan birgalikda if else, ya'ni shart operatorlarini ko'ramiz. Xo'sh. If else haqida ham ozgina matnli anaqamiz bor. O'zimiz proyektimizga kirib olamiz. Hozircha ozgina nazariy ko'rib olamiz birinchi boshlanishiga. Java dasturida, ya'ni Java'da if else degan narsa bor, agar va aks holda. Ya'ni masalan biron bir narsani tekshirayotganimizda undan foydalansak bo'ladi. Java dasturida matematikadagi solishtirish amallarini quyidagicha yoziladi. Mana bunaqa, masalan ikkita sonni solishtirib ko'rish, na kecha qanaqamizda ko'rganmiz edi, undan oldingi darsda ko'rgan anaqalarimiz bular. Hammasi bu solishtirish amallarini foydalanib turli xil qarorlarni qabul qilishimiz mumkin. Ya'ni if else ichida mana shunaqa masalan kodlar, mana shunaqa solishtirish anaqalari bilan masalan ko'p narsani hal qilsa bo'ladi. Shartli qatorlar conditional statements if agar berilgan shart bajarilsa ishlaydi. Ya'ni if ichiga bergan anaqamiz shartimiz qachon bajarilsa o'shanda berilgan shart ishlaydi. Else if yoki agar, ya'ni ifdagi shart bajarilmasa else ifdagi shart bajariladigan bo'lsa, ifga berilgan shart bajarilmay else ifga berilgan shart bajarilsa unda else if ishlaydi. Else esa aks holda, agar if ham else if ham hech qaysi ishlamasa shunda sana else ga o'tib biz aytgan narsani bajaradi. Ya'ni if biz ifni Java da yozishimizda kichkina harflar bilan yozamiz va u qavsining ichiga shartini beramiz va bu yerga o'zimizda masalan kodimizni yozsak bo'ladi. Xo'sh, o'zi umuman qaraganda if ichiga qachonki true kelsa shunda ishlaydi. Masalan, men hozir bitta oddiy if uchun shuni true berib shout mana hozir bu mana bu qavsimizdan ichida true bo'lganligi uchun bizada ifimizda ishlash kerak. Mana hello Jahongir chiqdi. Ya'ni if ichidagi qachonki bergan shartimizni qanoatlantirsa, ya'ni if yozgan shartimizda to'g'ri bo'lib chiqsa, o'shandagina bu yoqdagi if ichidagi masalan kodimizni ishlatsak bo'ladi. Masalan, bizda ikkita o'zgaruvchi bor. A teng 10 15 qilaylik. B int b teng 60 bo'la qolsin. Xo'sh, endi a kichkina bo'lsa b'dan, demak sistema print e'lon qilib, Jahongirni chiqarish kerak bo'ladi. Hello Jahon. Mana bu yerda masalan bu yerda hozir a rostdan ham b dan kichkina. Shuning uchun bizaga system out print ln deb buni chiqarib ber. O system out print ln ham anaqa integer va anaqa char ham o'zgaruvchilarni bu yerda chiqarib olsak bo'ladi. Buni ichidagi qiymatlarni system out print ln bilan ko'rsak bo'ladi. Ham o'zgaruvchimizdagini. Buni sal boshqacharoq ham bordi. Adashmasam ikkinchi darsda ko'rgandik bu haqida. Mana boyagi kod. Endi else. Else esa shu bizani ifimizni sharti qanoatlantirmagandagina ishlaydi. Ya'ni else qilib bizada masalan a endi masalan 75 bo'lsin de. Xo'sh, shartdan. Xo'sh. Kichik bir desa a kichik emas. Ya'ni ifda a rostdan ham b'dan kichkina bo'lsa shunda system out println a rostdan ham b'dan kichkina deb bizaga chiqarib beradi. Agar a imiz b dan kichkina bo'lmasa,
else code ketadi avtomatik tarzda, ya'ni shart qanoatlantirilmasa else code a b'dan kichik emas deb yozib chiqarib berish kerak bo'ladi. Mana hozir a b'dan kichik emas deb chiqarib berdi. Bunga sabab a imiz b'dan 15 ta marta 15 songa katta. Xo'sh, endi mana bu kod, mana bu anaqa mana shundan tushunsa bo'ladi. Ya'ni shart yozamiz va bu yerga qaysi kodlarni ishlash kerak bo'lsa, o'sha yerga kodlarni yozsak bo'ladi. Bu kod ishga tushib, ekranga to'g'ri yozuv chiqadi, chunki berilgan shart bajarilmadi. Else kod ketadi. Endi bu kod ishga tushirilganda ekranga to'g'ri yozuv chiqadi, chunki berilgan shart bajarilmaydi. Endi biz else if ni ham bitta ko'rishimiz kerak. Xo'sh, else if ni sal boshqacharoq qilib ko'ramiz. Kelinglar, masalan, bizani mashinamizni baki bor. Bakka masalan 60 litr benzin ketadi. 60 litr emas. Ha, 60 litr benzin ketadi. Ya'ni bizani 60 litr benzin ketsa, shunda biz anaqa benzinga qarab masalan zapravkaga borish kerak yo bormaslik kerak degan bitta dastur qilishga harakat qilamiz. Xo'sh, agar bizani bakimizda da qolgan benzin masalan 15 bo'lib tursin hozircha, agar 15 ta agar bizani bakimizda da qolgan benzin masalan ayimizda 15 dan katta bo'lsa, aynan 15 dan kichik bo'lsa, demak tezroq zapravkaga borish kerak. Endi else if deb yozaman. Bu yerga ham else ifga ham shart bersak bo'ladi. Agar endi mana shu yerda ozgina anaqa qilsak bo'ladi. Ya'ni logika ishlatsa, ozgina mana bunaqa operatorlardan sal boshqacharoq foydalanib ketsak bo'ladi. Agar a katta bo'lsa, 15 dan va katta bo'lsa 15 dan yo kichik bo'lsa 15 dan. Ha, katta bo'lsa 15 dan kerak, biz bu yerga kattani tekshiramiz. Xo'sh, katta bo'lsa 15 dan va a kichik bo'lsa 30 dan, kichik bo'lsa 30 dan o'shanda bizga benzin kam hali bor ekan zapravkaga borish shart emas hozircha. Xo'sh, endi bizada else bo'lsa, ya'ni bizada else vashi anaqa minus sonlar yo anaqa sonlar kelib qoladigan bo'lsa, nima desak bo'ladi elsda? Else masalan boshqa holatlar bo'lsa, masalan zapravka to'la bo'ladigan bo'lsa, masalan 60 keladigan bo'lsa, zapravkaga borish shart emas. Xo'sh, endi bu dasturimizni ishga tushirib ko'ramiz. Men masalan 12 yozsam hozir tezroq zapravkaga borish kerak, ya'ni 15 dan kichik anaqani kirgizdim. Endi buning o'rniga 12 ni o'rniga endi masalan 17 kiritadigan bo'lsam, mana benzin hali bor ekan, zapravkaga borish shart emas. Endi buni o'rniga masalan deydi, endi 85 shunaqa sonlar kiritaveradigan bo'lsam, bu kodimiz avtomatik else ga o'tib ketadi va zapravkaga borish shart emas. Ya'ni bu kodimiz faqat 15 dan kichik bo'lganda, bu kodimiz esa
15 ve 30 aralığında bo'lganda de bu ise mesela mana shularga to'g'ri kelmagan holatlarda bizda de else ishlab ketadi. Eslatma if kichik harflar bilan yoziladi. Mana shuni ham ko'rsak bo'ladi, bitta. Ya'ni vaqt kiritilar ekan. Aha. Tushunarli. Obo. Xo'sh. If soat berishimiz kerak. Biz bu yerda int time ya'ni 15 o'tiroq qolsin. Int if da tekshiramiz, ya'ni time kichkina time kichkina bo'lsa, kichkina bo'lsa 12 dan va time katta bo'lsa 6 dan shunda biz etishimiz kerak. Xayrli tong. Else if qilamiz, ya'ni bu oraliqqa kirmay qoladigan son, ya'ni time katta bo'lsa, kichkina bo'lsa, masalan, kichkina bo'lsa. 18 dan kichkina bo'lsa va time katta bo'lsa 12 dan bo'ladigan bo'lsa bizaga bu xayrli kun degan narsani chiqarib berish kerak. Endi bu ikkalasiga ham kirmagan bo'lsa, demak kechqurun bo'ladi bunga. Xayrli tun degan chiqarib berish kerak. Hozir bizada soatimizda 15. Xo'sh, necha chiqarib berar ekan? Xayrli kun, ya'ni 18 va 12 oralig'ida. Endi masalan 7 qo'yadigan bo'lsak, xayrli tong, ya'ni bu tong anaqa. Bu vaqtimizda 12 va 6 oralig'ida ishlaydi. Bu esa 18 va 12 oralig'ida, ya'ni 18 dan kichik bo'lsa va 12 dan katta bo'lsa, demak bu soatimiz agar 18 dan kichkina, 12 dan katta bo'ladigan bo'lsa, demak bu kunduz kuni bo'ladi. 18 dan keyin o'zi tun nima desam bo'ladi, kech bo'lib qoladi. Undan keyin xayrli tunga o'tadi. Ya'ni endi bu esa masalan 12 dan kichik bo'lsa va 6 dan katta bo'ladigan bo'lsa, bu ertalab tong bo'ladi va bu yerda xayrli tong, xayrli kun, xayrli tun degan aqlda chiqadi. Bu yerda son berishimizga qarab tekshirib olib. Xo'sh, qisqacha bugungi darsimizda shu. Agar tushunmovchiliklar bo'lgan bo'lsa, bemalol bizani masalan Jaqadev kanaliga o'tib, masalan o'zimga yozsanglar bo'ladi yoki guruhga yozsanglar bo'ladi. Bemalol o'tdan javob beradigan odamlar bor. Darsimizda qisqa va uzunli bo'ldi degan umiddaman. Hamma bilan ko'rishguncha xayr.